Rahmat. Endi jo'natish bo'ldi. O'z tashirtamiz. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men o'sha do'stlar, yangigina videomga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi videomizda yana anavi oddiy nima qilish, nima edi? Oddiy survey qilish. Endi maktab seriyasi 6-qismi bugun chiqa olmaydi. Mayli, unda ketdik, do'stlar. Hozir anavga nima? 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 Yo'q, iltimos, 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 mana chiqinglar. Ey, sen kimsan? Meni yonimga tushibsan-da, ha? Nima? Nimalar deyapsan? Meni nimaga bu yerga qamading? Ha. San xuddi bilmaysan, to'g'rimi? Nega unda mani telefonimni o'g'irlab ketding? Qani, cho'zchi? Nima? Do'stlar, men har kuni video chiqaraman, bilasizlar, lekin men hali o'g'irlamaganman-ku. Sen nimalar deyapsan? O'zing sen kimsan? Ha, men hozir kimligimni ko'rsatib qo'yaman. Agar telefonimni yaxshilikcha bersang, ko'rsatmayman. Oy, menga qara, men youtuberman. Hozir meni har doim obunachilarim kuzatishadi. Lekin men har kuni video chiqaraman, lekin bittayam sani o'g'irlamaganman. Kerak bo'lsa, hozir isbotimni qilib beraman. Ha, isboti nima ekan? Qani, aytchi. Isbotimi? Nima? Hozir telefoning qanaqa edi? Men tasvirlab beraymi? Ha, aytchi. Chunki men bilmayman, qanday bilsam. Ha, lekin boshqa odamga o'xshabsan, чё-то. Isming nima? Senga nima aytarkanman? Uni ismi nima edi? Men qayerdan bilay? O'shanga qarab aytaman-da. Ismini men ismimni bilmasang, unda uni ham ismini bilmaysan-da, to'g'rimi? Ya, hozir shoshmay tur. Ha, ismi. Tez-tez qaragi. Ya, hozir jim tur. Ismi. Ya, bo'ldi. Sansan, короче, tushundingmi? Bo'ldi, shu yerda o'tirasan, men bilmayman. O'zi sen hech bo'lmam bilmayotganga o'xshabsan-da. Yo pulni qaytarasan, yoki shu yerda chiriysan, yoki o'tirasan maza qilib, ham sundukda ovqat ham yo'q. Bilaman men. Uyda to'yib chiqqanman. Зато men bu yerda baribir qochib ketaman. Sen meni shu yerga qamab qo'ydingmi? Ha, rosa o'ylaysan, nima men voy deb qo'rqib ketaman hech qachon. Voy. Hey, kimdir bormi? Men pastdaman. Baribir sen hech kim eshitmaydi, xavotirlanma. Sendan so'ramayapman. Sen mana shu yerda turib turaver. Qochib ketsam baribir xafa bo'lmaysan, tushundingmi? Mayli, senga испытание dan topshiriq. Bor, yo'qol. Do'stlar, endi bu nima? Qayerdan bilaman? O'zing top. Eshikka tarmashib chiqsam. Mayli. Bu nima bo'ldi endi? Men qayerdan bilaman? Bilmayman. O'zi sen baloniya bilmasang kerak, to'g'rimi? Balkim. Bor, yo'qol. Bu yer qanaqa joy bo'ldi? Bu qanaqa krovat? O'zingga o'xshaydi-da. Bor, yo'qol. Mayli, do'stlar, unda biz bu yerda chiqib ketishga harakat qilamiz. Bekor pastga qarab yurishim kerak ekan. Eshikni nerda-ku? Sundukam, sundukda ham hech balo yo'q ekan. Mana nima endi? Nimaligini bilmayapman. Balkim hech qaysi hech balo yo'q ekan. Mayli, do'stlar, sizlarning yordamlaring kerak. Hoziroq like va obuna bo'linglar, lekin to'g'ri, ba'zilar aytishi mumkin. Nega like bilan obuna просто так san shu yerdan chiqib ketasanmi deb o'ylashi mumkin. Yo'q, lekin meni like va obuna bilan qo'llab-quvvatlasanglar, men juda ham xursand bo'laman. Ya'ni bu Shunchaki tekin yo plyus ketadimi, yo nimadir ketadimi? Albatta ketmaydi. Lekin sizlar shu videoni ko'rasizlar-yu, nechtadir odam, masalan, 27ta, 37ta odam ko'radiyu, lekin layklari faqatgina ikki uchta yoki to'qqizta, shunaqa bo'ladi. Bitta videomda anchagina layk kam, lekin просмотр judayam ko'p bo'lgan. Nimaga, nima uchun? Lekin bu tekin-ku, pul emas-ku, to'g'rimi? Bilmadim. Bu ishchi bilmaydida o'zi. Mayli. Nima qilsam bo'ladi bu yerdan chiqish yo'lini sakrab bo'lmayapti. Ha, manga qaraysan? San nima qarayapsan? Bor, давай. Sandan so'ramayman, kerak bo'lsa o'zing bor. Rosa zo'r bo'ldi-da o'zi. Mana buni qayerdadir ko'ruvdim. San ananda ko'rmovdimmi qayerdadir? Qayerdan bilaman? San o'zi nimadir deb bilasan? Yo'q. Albatta yo'q. Shu yo'q. Bo'ldi. Do'stlar, iltimos, yordam beringlar, man qanday bu yerdan chiqib ketishim mumkin? Lekin bu nima? To'xtanglar. Buni nima sindirib bo'lmayapti? Ay, qo'lim. Да. Hozir, do'stlar, mana bu yerda chekkasini olamiz va так. Mana. Endi oy, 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 oy. Yaxshi. Iltimos. Qo'y joyiga, qo'ymayman. Ey! Nima qilding? Nima qo'ydirding? Ha. Qani qo'ling yetdi bu yergacha? Man qo'lim yetmayapti sani urishga. Ay. Ma. Uf, ay, qo'lim og'rib ketdi. Mana bu. Stop. Bu nima? Qaranglar, bu yerda ikkita yo'q. Mana. Bu yerda ham ikkita yo'q. Lekin bu yerda ikkita bor. Nimadir значит. Bilmam. Balkim yoki balkim emas. Yo, yerda hech bola yo'q o'zi, ko'rdim boya. Ha, to'g'ri, hech bola yo'q. Ha. Hozir ko'ramizki, hech bola yo'q bo'ladi. Ja. To'g'rimi, do'stlar? Ja. Hozir ko'ramiz keyin. Ha, ja, da, to'g'rimi? Bu joy nima unda? Bilmam, mayli, sheydi испытания sini shu yerda topshirish kerak. Nima? Faqatgina she'rmidi? Ha, faqatgina she'r edi. Ataylab yer bloklarni qo'yib qo'ydim, o'sha yerda sindirasan deb. Хотя bular yaxshi sinadi. Ha. Oy. Ey. Undan ko'ra qo'yib qo'yganim yaxshi. Mayli. To'xtanglar, stop, mana bu yerda bunday qilib chiqib olsam bo'ladi-ku. Mayli, bo'pti, xayr. Va nihoyat, do'stlar, tushib ketib yana. San baribir, sani baribir bir kuni topaman. Mayli, bo'pti. Mayli. Uyimga endi qanday? Ha, bilaman. Hozir mana oy. Mana buni bosib va nihoyat, do'stlar, mana bugun biz sizlar bilan mana shu qamoqxona, ya'ni qanaqadir joyga tushib qoldik, lekin biz buni uddaladik. Do'stlar, sizlarga manimcha sizlar like bosdilaring deb o'ylayman, chunki mani qo'llab-quvvatlaysanglar, mana shunaqa anavlar bo'ladi. Anaqa. Hoy, qandaysan? Yaxshi, maktabga ketibsan. Ha, hozir ketaman, u kutib bizni shopirda yerda turibdilar. Ha, mayli, bo'pti. Do'stlar, sizlar bilan Lisa bo'ldim. Mani qo'llab-quvvatlab, anaqa qilganlar, videoni ko'rganlar uchun sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan Lisa bo'ldim. Hammaga xayr, do'stlar.